narsa inshaalloh bo'ling. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr deb o'zimda xolasa kuz oylarida sizlar bilan diydor yana ko'rishguncha men bitta narsa iltimos qilmoqchi edim. Bu yerda bir ikkita qizlar rasmga o'tganlarda anu programma qo'yibdi. Men ham bo'yantirib qo'yibdim. Tomandada surib qo'yibdi. O'sha chiqib ketmasin shu rasm iltimos. Siz vabshe yomon qildingiz-a? Sig'maganimizdan kimdir kallasini olib tashlash kerak bo'ldi. Meni kim olib tashladi bilasizmi? Namdan qildingiz-da? Yo'q, o'zingizdan voz kechasiz, kallangizdan yo'q mendan. Mana mashinadan bu yoqqa tushdi sizga, opa. Yaxshi tushib qo'y, shu ayolni qidirib yurdim hozir. Ulug'bek Rahmatullayev qasigilar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling, Ulug'bek Rahmatullayev. Mana shu qirmizi olma rahmatli otinga masof aytganlarki o'lmas asarda. Shuni orqasida mana Ulug'bek uchastkaga murdi baraka topsin. To'g'risi qo'shib yoqqandan keyin xizmatga chaqirishar, to'g'rimi Ulug'bek? Albatta. Umringizdan baraka toping. Bor bo'lsin. Mana shu muxlislar bilan, shularning duolari bilan yuramiz-da. Agar sizlar bo'lmasanglar, men menimcha boshqa kasb tanlagan bo'lardim. To'g'risi. Umringiz uzoq bo'lsin. Kuzda kutaman noyabrda. Aka sizga rahmat. Rahmat. Ulug'bek rahmat. Baraka topsinlar.